Assalamualaikum aziz do'stlar, assalamualaikum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, xush kelibsiz. Men sizlardan yana bir bor Xurshid vlog azizlar. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta bitta obuna bo'lib qo'ying. Shunda bizning yangi chiqqan videoroliklarimizni o'tkazib yubormaysiz. Shuning bilan 5-chi rozgirishimizga start berdik. Gazini bosing, ekrandagi nomlarga zo'rmasa priyazm qilgan bemalol 500 rubl tashlab o'yinga qatnashishingiz mumkin. O'yinimizda kalista biletlar 399 donadan iborat. Obshi prizlarimiz esa 60 donadan iborat. Glavni prizimiz 1000 dollar, undan tashqari 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000, eng mayda priz 1000 rubl. Gazini bosingizlar, faqat shoshiling, podashkada bo'ling, qo'llab-quvvatlangizlar, hammalaringizga omad. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum. Xush kelibsiz kanalimga, Xurshid vlog do'stlar aziz. Panjum bozi mini va star dodem. Narxi biletim 500 rubl, ekranda berilgan narsa. Priyazinka degan bemalol badalli pul 500 rubl ekranda bo'lib ishtirok etgan kalisto bileto 399 dona, prizo 60 dona iborat as. Glavni priz 1000 dollar, bad 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000. Gaz ashlarkini faqat podashkada bo'lsin. Bozi va ishtirok qiling.